أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun Badr jangida qatnashgan sahobalardan zikr etadigan sahobaning nomi Hilol ibn Umay Voqifiydir. Bu sahoba Ansoriylarning Avos qabilasidagi Banu Voqif oilasidan bo'lgan. Otasining nomi Umayya ibn Omir va onasiniki esa Unisa bint Xadim edi. Onasi Kulsum ibn Xadimaning singlisi bo'lgan. Kulsum ibn Xadam Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qilib kelganlarida uyida istiqomat qilgan sahobadir. Hazrati Hilolning 2 marta, biri Farix bint Malik ibn Daxsham va ikkinchisi Malika bint Abdullohga uylanishi zikr uchraydi. Hazrati Hilolning ikkala zavjasi islomni qabul qilish saodatiga musharraf bo'lgan. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llariga bay'at qilganlar. Hazrat Hilol ibn Umayya dastlab islom qabul qilguvchilardan bo'lib, u Banu Voqif butlarini sindirgan edi. Makkani fath etish kuni qabilasining bayrog'i unda bo'lgan. Hazrat Hilol ibn Umayya Badr, Uhud va boshqa barcha g'azotlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Ammo Tabuk g'azotida ishtirok etolmagan. Ibn Hisham o'z asarida Badr jangida qatnashgan sahobalar ro'yxatiga Hazrat Hilol ibn Umayyaning nomini qo'shmagan. Ammo Sahih Buxoriyda Imom Buxoriy rahimahulloh alayh uni Badr sahobalari safiga qo'shgan. Hazrat Hilol ibn Umayya Tabuk g'azotida uzursiz qatnashmagan 3 ta sahobadan biri bo'lgan. Qolgan 2 sahoba Ka'b ibn Malik va Mirora ibn Robi edi. Ular haqida Qur'oni Karimda quyidagi oyat nozil bo'lgan. Wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhimul ardu bima rahubat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huvat tawwabur rahim. Bu orqada qoldirilgan 3 kishiga ham Alloh tavbani qabul qilgan holda e'tibor qildi. Hatto keng yer ularga torlik qilganida va jonlari siqilganida va ular Allohning g'azabidan qutulish uchun uning o'zidan bo'lak birorta boshpana yo'q deb gumon qilganlarida Alloh ularga tavbani qabul qilgan holda qaradi toki ular tavba qilsinlar. Albatta Allohning o'zigina qayta tavbani qabul qilguvchi
va qayta rahm qilguvchidir. At-Tavba 118-oyat. Tabuk g'azoti 9-hijriy yili bo'lib o'tgan. Bu haqda Sahih Buxoriyda batafsil bir rivoyat qayd etilgan. Unda bu uchala sahobaning orqada qolib ketishi voqeasi bayon etilgan. Bu rivoyat katta bo'lib Hazrat Ka'bga tegishlidir. Ammo unda Hazrat Hilol ibn Umayyaning zikri ham bor. Hazrat Ka'b ibn Malikning nevarasi Abdurrahmon o'z otasi Abdulloh ibn Ka'bdan rivoyat qilib shunday deydi. Abdulloh otalari Ka'b ibn Malikning ko'zlari ojiz bo'lib qolganida yetaklab yurardilar. Ka'b ibn Malik Tabuk g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga bormay qolganlarini quyidagicha so'zlab berardilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qatnashgan g'azotlarning Tabukdan boshqa hammasidan qolmadim. Lekin Badr g'azotiga bormasdan qoldim. Biroq unda bormay qolganlardan biror kishi itob qilinmadi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va musulmonlar Quraysh karvonini to'sish niyatida chiqishgan edi. Hatto Alloh taolo ular bilan dushmanlarning orasini va'd qilmagan holda bir yerga jam qilib qo'ydi. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Aqaba kechasida birga bo'ldim. Bu kuni biz islomga mustahkam ahd paymon qildik. Agar Badr voqeasi kishilar orasida mashhur bo'lsa ham, men Tabuk voqeasini undan kam deb bilmayman. Tabuk g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga bormay qolganimning boisi bu vaqtda nihoyatda kuchli va badavlat edim. Allohga qasamki, bundan avval tuyamni 2ta qilmagan edim. Bu g'azotda 2 tuyam bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir g'azotga borishni xohlasalar, boshqa biriga boradigandek qilib ko'rsatardilar. Bu g'azotda boradigan taraflarini aniq qilib ko'rsatdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga nihoyatda qattiq issiqda chiqdilar. Safar uzoq bo'lib, cho'l yerlardan o'tish kerak edi. So'ng ko'p sonli dushmanga ro'baro bo'lish kerak edi. Musulmonlar yaxshi tayyorgarlik ko'rib, g'amlarini yeb olishlari uchun ularga qaysi tomonga ketayotganlarini xabarini berdilar. Musulmonlar ham ko'p jamlanishdi. Ularning sonlari yozilmagan edi. Ammo berkinib qolay degan kishi deyarli yo'q edi. Agar bo'lsa ham bilar edik. Uning berkingan Alloh tomonidan vahiy tushmasa maxfiyligicha qolib ketar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bu g'azotlari mevali daraxtlar soya solib, bu manzara kishiga yoqadigan paytga to'g'ri keldi. Menda bunday rohatlarga moyillik bor edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va musulmonlar tayyorlik ko'rishdi. Men ham erta tongda u zot bilan tayyorgarlik qilish uchun borardim-da, lekin biror narsa qilmasdan qaytib kelar edim. Lekin xohlasam men ham ana shunga qodir edim. Xizmatda bardavom bo'ldim. Kishilar jiddiy tayyorgarlikda davom etishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u zot bilan birga musulmonlar jo'nashdi. Men esa biror narsaga tayyorgarligimni ko'rmadim. So'ngra yana erta tongda kelib biror narsa qilmay qaytdim. Oxiri ular tezlab ketishdi. Men esa g'azotni qo'ldan boy berib qo'ydim. Safarga chiqib
ularga yetib olishni qasd qildim. Bu menga nasib qilmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ketganlaridan keyin odamlar oldiga chiqdim. Biror sog' musulmon kishini ko'rmadim. Ko'chada faqat munofiqlar va Allohga uzrlik qilgan zaiflarni ko'rdim xolos. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Tabukka yetib borganlarida meni esladilar. Qachonki Tabukda odamlar orasida o'tirib Ka'b ibn Malikni ko'rmadinglarmi deb so'radilar. Bani Salmadan bir kishi: "Ey Rasululloh, uning kiyimlari hamda ikki yoniga nazar solishi, ya'ni boyligi bu yerga kelishdan to'sib qo'ydi", dedi. Muaz ibn Jabal unga: "Muncha ham yomon so'z aytding. Allohga qasamki, ey Rasululloh, biz undan faqat yaxshilikni bilamiz", dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sukut qilib shu holda turganlarida bir oqqa burkangan kishining ko'rdilar. Uni sarob yo'qqa chiqarib turardi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Abu Haysma bo'lmagani yana", dedilar. U haqiqatan Abu Haysama al-Ansoriy edi. Bu kishi bir so xurmo sadaqa qilganda munofiqlar ayblashgan edi. Yana Ka'b aytardilar: Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Tabukdan qaytganlari xabari kelganida meni g'am bosa boshladi va yolg'on uzrlar o'ylay boshladim. Nima bilan ertaga u zotning g'azablaridan chiqaman deb o'zimga aytar edim va xonadonimdagi aqlli kishilardan yordam so'rar edim. Qachonki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelganlarida xabar tarqaganda mendan botil tadbirlar ketdi. Bildimki men bu zotdan aslo qutula olmas ekanman. Oxiri rost gapirishga qasd qildim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam erta tongda yetib keldilar. Odatiy shariflari: agar safardan kelsalar, avval masjidga kirib 2 rakat namoz o'qir, so'ngra kishilar bilan muloqot qilish uchun o'tirardilar. Bu safar ham shunday qildilar. O'tirganlarida Tabukka bormasdan qolganlar kelib, u zotga uzr aytib qasam icha boshlashdi. Ular 80 necha kishi edilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning zohiriy uzrlarini qabul qilib, ulardan bayat olib, ularga istig'for aytdilar va ichki holatlarini Allohga havola qildilar. Men ham u zot huzurlariga kelib salom berdim. U zot esa menga g'azabnok holatda tabassum qildilar. So'ngra "Kel", dedilar. Men yurib kelib oldilarida o'tirdim. U zot menga: "Nima sababdan biz bilan bormay qolding yoki borishga ulov sotib olmadingmi?" deganlarida men: "Ey Allohning elchisi, Allohga qasamki, sizdan boshqa dunyo ahlidan birortasining huzurida o'tirgan bo'lsamki, uning g'azabidan uzr bilan chiqib ketar edim. Chunki men juda ham so'zga epchil kishiman. Lekin bilaman, Allohga qasamki, agar bu kun sizga yolg'on gapirsam, mendan rozi bo'laverasiz. Biroq tez fursatda Alloh mendan sizni g'azablantirib qo'yadi. Agar sizga rost gapni aytsam, o'zim sizni g'azablantirib qo'yaman. Albatta, men Allohdan yaxshi oqibat umididaman. Allohga qasamki, menda uzr yo'qdir. Siz bilan birga bormay qolgan paytimda har galgidek kuchli va badavlat edim", dedim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kishi haqida rost gapirdi. Turgin,
to Allohning hukmi kelgungacha kutib tur, dedilar. Bani Salmadan bo'lgan kishilar mening orqamdan ergashib, Allohga qasam, biz seni bundan oldin gunoh qilganingni bilmaymiz. Sen boshqa g'azotga bormaganlar kabi uzr aytmading. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning istig'forlari sening gunohingni kifoya qiladi, deyishdi. Ular meni malomat qilishdi. Hatto men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga qaytib borib, yolg'on gapirishni xohladim. So'ngra ularga bu kabi so'z bilan mendan boshqa ham biror kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga keldimi? Desam, ular ha, 2 kishi kelib, sen aytgan so'zlarni aytdi. Senga aytilgan javob ularga ham aytildi, deyishdi. Ular kim ekan desam, ular Murara ibn Rabi al-Amri va Hilol ibn Umayya al-Vaqfiylar, deyishdi. Menga 2 solih kishini zikr qilishdiki, har ikkovi ham Badr jangida ishtirok etishganlar edi. Bularga ergashib iqtido qilish munosibdir deb bildim. So'ngra men o'z qarorimni qat'iy turdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'azotga bormay qolganlar orasidan biz 3 kishi bilan so'zlashishni man qildilar va bu hukm ila xalq bizdan chetlandi. Hatto yer ham men bilgan yerdan o'zgacha bo'lib qoldi. Biz mana shu holatda 50 kecha turdik. Ammo 2 sherigim ojizlashib ketishdi. Ular uylarida o'ltirib olib faqat yig'lashardi. Men esa qavmimning yoshi va bardoshlisi bo'lganim uchun ko'chaga chiqib musulmonlar bilan birga namozda ishtirok etar edim va yana bozorlarni aylanar edim. Hech kim men bilan gaplashmas edi. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga borib, u zot namozdan keyin bo'ladigan masjidda o'ltirardim. Borib salom berardim. O'zimga o'zim u zot salomimga alik olayotib lablarini qimirlatadimi yoki yo'qmi deb savol berardim. U zotga yaqin o'tirib namoz o'qirdim. Shu asnoda o'g'irlikcha nazar solardim. Agar namozga yuzlansam, u zot menga nazar solardilar. Agar u zot tomonga qarasam, mendan yuz o'girib olardilar. Qachonki kishilarning jafolari menga nisbatan uzayib ketganda, men uchun sevimli bo'lgan amakimning o'g'li Abu Qatodaning bog'i devoridan tirmashib tushdim-da, unga salom berdim. Allohga qasam, u ham salomimga alik olmadi. Men unga: "Ey Abu Qatoda, Allohning nomi ila sendan so'rayman. Men Alloh va Rasulini yaxshi ko'rishimni bilasanmi?" desam, u sukut qildi. 2-chi bor so'radim. Sukut qildi. 3-chi bor so'raganimda, Alloh va uning rasuli bilguvchiroq, deganda men 2 ko'zimdan yoshimni oqizib, devordan tirmashib orqamga qaytib ketdim. Men Madina bozorlarida yursam, Madinadagi don sotgani kelgan Shom dehqonlaridan biri: "Kim menga Ka'b ibn Malikni ko'rsatib qo'yadi?" dedi. Odamlar menga ishora qilishdi. U mening oldimga kelib, O'san podshoh tomonidan bitilgan bir maktubni uzatdi. Unda quyidagilar bitilgan edi: "Bizga xabar yetdiki, sening do'sting, ya'ni boshlig'ing senga jafo qildi. Alloh xo'rlik va ziyon bo'ladigan yerdan
turishga majbur qilmagan. Bizning huzurimizga kel. Biz senga g'amxo'rlik qilib tasalli beramiz. Bu maktubni o'qigan paytimda bu ham musibat balolarning bir ko'rinishidir, dedim. Maktubni tandirga tashlab yoqib yubordim. 40 kun ham o'tdiki, vahiy to'xtab qolgan edi. Nogahon Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlaridan bir elchi kelib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xotiningdan alohida bo'lmoqni buyuryaptilar, dedi. Men taloq qilaymi, nima qilay dedim. U faqat alohida bo'l, yaqinlashma, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu hukmni 2 birodarimga ham yuborgan edilar. Men xotinimga sen o'z uyingga borib, to Alloh tomonidan hukm tushgungacha u yerda turgin, dedim. Hilol ibn Umayyaning xotini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, ey Allohning rasuli, Hilol ibn Umayya bechora qari kishi bo'lib, xizmatkori ham yo'q. Men uning xizmatini qilishimdan norozimisiz? desa, u zot sallallohu alayhi vasallam, yo'q, lekin u senga yaqinlik qilmasin, dedilar. Banu eshitgan xotin, Allohga qasam, bunga harakat qilishga qudrati ham yo'q. U bechora ana shu ish bo'lgandan beri shu kungacha yig'lash bilan ovora, dedi. Mening ham ahillarimdan ba'zilari sen ham Hilol ibn Umayyaning xotini so'ragani kabi xotiningning xizmati to'g'risida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan izn so'ra deyishdi. Men izn so'ramayman, chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima deb aytishlarini bilmayman. Men yosh yigit bo'lsam, dedim. Mana shu holatda yana 10 kun turdim. Gaplashish man qilingan kunning 50-sida uyimning tepasida bomdod namozini o'qidim. Ana shu o'ltirgan holimda Allohni zikr qildim. Yuragim siqilib, yer keng bo'lishiga qaramay torayib ketgandek bo'lib turgan bir paytda nogahon sal tepaligiga chiqib olib, Abu Bakr Siddiq baland ovozi ila ey Ka'b ibn Malik, xursandlik xabari deb baqirayotganini eshitdim. O'sha zahoti xursandchilik soati qilganimni bilib sajdaga yiqildim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qib bo'lgach, Alloh bizlarni tavbamizni qabul etganini e'lon qildilar. Odamlar men va 2 birodarimga xursandchilik xabarini berishga shoshilishibdi. Bir kishi mening oldimga ot mingan holda chopib keldi. Yana bir kishi Aslam qabilasidan piyoda keldi. Bu kishi tog' oshib kelib baland ovoz ila bashorat berdi. Uning ovozi otdan ham tezroq edi. Mening huzurimga xushxabar olib kelib baqirgan kishiga xursand bo'lganimdan ustimdagi 2 kiyimni yechib unga kiygizib qo'ydim. Allohga qasamki, o'sha kunlarda u 2 kiyimimdan boshqa hech narsam yo'q edi. Endi men 2 kiyimimni qarzga olib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga jo'nadim. Odamlar yo'lda to'da bo'lib tavba qabul bo'lganini aytib meni tabriklashdilar. Ular menga Alloh taolo tavbangni qabul qilgani bilan tabriklaymiz deyishdilar. Men masjidga kirdim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan ekanlar. Atroflarida esa odamlar o'tirishibdi. Shunda Talha ibn Ubaydulloh roziyallohu anhu men tomon yugurib
men bilan qo'l berib so'rashib tabrikladilar. Allohga qasamki, Talhada boshqa muhojirlardan biror kishi turmadi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salom bersam, u zot xursand bo'lganlaridan yuzlari yarqirab ketdi. U zot tug'ilganingdan beri o'tgan kunlarning yaxshisi bilan xursandlik xabarini beraman dedilar. Ey Allohning rasuli, bu xabar siz tarafingizdanmi yoki Alloh tomonidanmi desam, u zot yo'q, bu Alloh azza va jallal tomonidan dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar xursand bo'lsalar, shu darajada yuzlari nurlanib ketardilarki, go'yoki oy parchasiga o'xshab qolardi. Biz buni bilib olar edik. Shu payt Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilarida o'tirib, ey Allohning rasuli, men bu tavbaning qabul etilgani uchun barcha mollarimni Alloh va rasuli yo'liga sadaqa qilaman desam, u zot sallallohu alayhi vasallam molingning ba'zisini o'zing uchun olib qo'y, bu sen uchun yaxshi bo'ladi dedilar. Men Haybardagi ulushimni olib qolaman. Ey Allohning rasuli, albatta Alloh mening rostgo'yligim sababdan najot berdi. Endi tavbamning natijasi shu bo'lsinki, umrimning qolgan qismida faqat rost gapiray. Allohga qasamki, rost so'zlaganim uchun Alloh menga bergan fazl in'omini hech kimga qilmaganini bilaman, dedim. Allohga qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bu so'zlarni zikr qilganimdan beri bu kungacha biror kalima yolg'on ishlatmasni qasd qilmadim. Alloh qolgan umrimda ham yolg'ondan saqlashini umid qilaman. Ka'b ibn Malik Allohning quyidagi oyatlarini nozil qilganligini ham aytib o'tganlar. Haqiqatdan Alloh payg'ambarning, muhojirlar va ansoriylarning tavbalarini qabul qildi. Ulardan bir guruhning dillari g'azotdagi mashaqqat va tashnalik sababli toylayotganda, keyin og'ir soatda unga, ya'ni payg'ambarga ergashgan edilar. So'ng ularning tavbalarini Alloh qabul qildi. Albatta, u zot mo'minlarga marhamatli, mehribondir. Yana o'sha 3 kishining tavbalarini ham qabul qildiki, to ularga keng yer torlik qilib qolgungacha va dillari siqilib Allohning g'azabidan faqat o'ziga tavba qilish bilangina qutulish mumkin ekanini bilgunlarigacha tavbalari qoldirilgan edi, ya'ni tavba qilishga muvaffaq bo'lmagan edilar. So'ngra Alloh tavba qilishlari uchun ularga tavba yo'lini ochdi. Albatta Alloh tavbalarini qabul qilguvchi mehribondir. Ey mo'minlar, Allohdan qo'rqingiz va iymonlarida rostgo'y bo'lgan zotlar bilan birga bo'lingiz. Tavba surasi 117-119 oyatlar. Ka'b roziyallohu anhu yana davom etdilar. Alloh taolo meni islomga hidoyat qilganidan keyingina bergan ne'matlarini eng kattasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida rost gapirishga muvaffaq qilganidir. Agar yolg'on so'zlaganimda men boshqa yolg'on so'zlab halok bo'lganlar kabi halok bo'lardim. Chunki Alloh taolo vahiy nozil qilayotgan paytda yolg'on gapirganlari biror kishiga aytmaydigan yomon va'dalar ila tilga olyapti. Ularning oldiga qaytib borgan vaqtlaringizda ulardan yuz o'girishlaringiz, ya'ni ayblamasliklaringiz uchun
sizlarga ularning rostdan ham uzrlik ekanliklariga Alloh nomi bilan qasam ichadilar. Bas ulardan yuz o'giringlar, chunki ular nopokdirlar va qilib o'tgan narsalarining, ya'ni munofiqliklari jazosiga joylari jahannamdir. Ulardan rozi bo'lishlaringiz uchun sizlarga qasam ichadilar. Agar sizlar ulardan rozi bo'lsangizlar ham Alloh bu itoatsiz qavmdan hech rozi bo'lmaydi. Tavba surasi 95-96 oyatlar. Biz 3 nafarimizning ishimiz keyingiga surilgan edi. Boshqalarning qasam ichib bayat qilishgani, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ulardan buni qabul qilib, ularga mag'firat talab qilganidir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni keyingiga qoldirdilar. Hatto Alloh taoloning o'zi o'sha 3 kishining tavbalarini qabul qildik so'zi bilan ham hukm qildi. Bu so'zdagi orqada qolganlardan maqsad g'azotdan orqada qolganimiz emas, balki qasam ichib uzr aytib uzrlari qabul qilinganlardan af etilishda orqada qolganimizdir. Tabuk g'azoti to'g'risida yana bir necha ma'lumotlar bor. Oldin ham bir xutbada aytib o'tganman. Yana qisqacha aytib beraman. Tabuk Madinadan Shomga ketadigan tijorat karvonlar o'tadigan yo'l bo'yida joylashgan Vodi ul Quro va Shom o'rtasidagi bir shahardir. Bu shahar Hazrat Shuayb alayhissalom payg'ambar qilib yuborilgan Ashabul Ayka shahri deb ham aytiladi. Hazrat Shuayb alayhissalom Madiyanlik edi. Undan tashqari u Ashabul Ayka tomonga ham nabiy etib yuborilgan edi. Bu shahar Madinadan taxminan 35 mil uzoqlikda joylashgan. Tabuk g'azotining boshqa nomlari ham bor. Masalan, G'azvatul Usro yoki Jayshul Usro, ya'ni tanglik va qiyinchilik g'azoti deb ham, G'azvatul Foziha, ya'ni munofiqlarning rasvo qiluvchi g'azot deb ham ataladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hudaybiya sulhidan so'ng eng birinchi targ'ibot maktubini Rum qaysariga yozgan edilar. Bu maktubni yozib, u payt Basrodagi nasroniy hokim Haris ibn Abu Shimor G'assoniyga jo'natdilar. Chunonchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xatlari unga yetib borgach, u dushmanlikni e'lon etib Madinaga hujum qilish iddaosini bildirdi. Shuning uchun madinaliklar uzoq muddat uning Madinaga hujum qilishini kutib turganlar. Tabuk jangiga tayyorgarlik sababchisi Shomdagi Tibti qabilasi vakillari bo'lganlar. Ular yog' tijorati uchun Madinaga safar qilar edilar. Ular orqali Nabiy sallallohu alayhi vasallamga Rum qaysarining Shomda katta lashkar to'plangani haqida xabar topildi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, Arabistondagi nasroniylar qaysarga Alloh taolo saqlasin, payg'ambarlikka iddio qiluvchi kishi halok bo'ldi deb yozishdi. Ya'ni musulmonlar ocharchilikka duch kelgan, uning oqibatida jonivorlari o'lgan. Shundan so'ng qaysar bir buyuk qo'mondon boshchiligida bir necha qabilalardan iborat 40 ming askarli bir lashkarni tayyorladi. Bu lashkar Shom mamlakatidagi Balqo nomli
joyda to'plandi. Bu xabar haqida haqiqat emas edi, ammo bu xabar jang tayyorgarligiga sababchi bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bu haqda xabar yetganda odamlarda kuch-quvvat bo'lmagan. Nima bo'lganda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tayyorgarlik uchun e'lon qildilar. Qaysi tomonga borish niyatlari bo'lsa, uni ham bildirib qo'ydilar, toki ular yaxshi tayyorgarlik qilib olsinlar. Bu ma'lumotlar Alloma Zarqoniy sharhida yozilgan. Bu tayyorgarlik paytda sahobalarning qurbonliklari va munofiqlarning til biriktirishlari ham oshkor bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azoti uchun tayyorgarlik ko'rish e'lonini bildirishlari bilanoq Madinada ish faoliyatlari qizib ketdi. Sharoitlari bois sahobalar o'z imkoniyatlariga yarasha ko'p qurbonliklar taqdim etayotgan edilar. Qo'li tor sahobalarning jo'shqinliklari va shijoatlari shu qadar avj olgan ediki, ular yuzlab milliy safarga piyoda ham yo'lga chiqish uchun tayyor edilar. Bu yurishga ko'maklashish uchun kimdir o'z o'yi tomon yugurib ketayotgan edi. Kimdir o'z mol-mulkini yig'ib, o'z hojasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uchun ko'proq taqdim etishga harakat qilayotgan edi. Kimdir o'z uylarini ostini ustun qilib, biron narsani topib, g'azotda ishtirok etish uchun harakat qilayotgan edi. Ba'zi kishilar piyoda borishga ham tayyor edilar. Ba'zi kishilarda poyabzal ham yo'q edi. Shunday qilishlari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga kelib, bizga poyabzallar topilsa, biz piyoda borishga ham tayyormiz. Aks holda oyoqlarimiz jarohatlanib manzilga yetib borolmaymiz, dedilar. O'sha payt ahvol shunday bo'lib, ularda poyabzallar ham yo'q edi. Qisqasi, har bir kishi o'zining sharoitlariga yarasha qurbonlik qilish uchun tayyor edi. Hazrat Umar roziyallohu anhu: "Mening uyimda ko'p mol davlatim bor. Bugun Hazrat Abu Bakrdan o'zib ketish fursati bor", deb o'ylab, o'zining yarim molini keltirib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga taqdim etdilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u zotdan: "Uydagilar uchun nimani qoldirding?" deb so'raganlarida Hazrat Umar: "Yarimini qoldirdim", dedilar. Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu esa o'zining butun mol-mulkini Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlarida taqdim etdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u zotdan: "Uydagilar uchun nima qoldirding?" deb so'raganlarida Hazrat Abu Bakr: "Uydagilar uchun Alloh va uning payg'ambarini qoldirib keldim", deganlar. Hazrat Umar roziyallohu anhu shu payt Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhuga rashk qilib, "Alloh taologa qasamki, men Hazrat Abu Bakrdan biror narsada o'zib keta olmayman", dedilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom ushbu voqeani zikr etib shunday dedilar: "Bir marta bizning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda mablag'ga ehtiyoj tug'ilganida Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu butun molini olib keldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr, uyda nima qoldirib keldingiz deb so'raganlarida u zot roziyallohu anhu Alloh va uning rasulini nomini qoldirib keldim deya javob berdilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu yarim molini olib keldilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Umardan uyda nimani qoldirib keldingiz deb so'raganlarida u zot yarimini deb javob qaytarganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Abu Bakr va Umar amallaridagi farq ularning darajalaridagi farqdir. Hazrati Abu Bakr Tabuk g'azotida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga taqdim etgan butun molining bahosi 40 ming dirham edi.
Shu paytda Hazrat Usmon ham tuyalari, otlari va naqd pul orqali qurbonlik taqdim etganlar. Bu qurbonlikdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam minbarda turib, bu amaldan so'ng endi Usmon biron amali uchun so'roqqa tutilmaydi deb marhamat qildilar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bugungi kundan so'ng Usmon qaysi amalini qilsa ham u unga zarar keltirmas dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu so'zlarini 2 marta takrorlaganlar. Hazrati Abu Uqayl roziyallohu anhu bir sahoba bo'lib, unda g'ozat uchun taqdim etishga hech narsa yo'q edi. U kishi tunda mardikorlik qilib dalani sog'irish ishini oldi. Tun bo'yi arqon tortib, quduqdan suv chiqarib, dalani sug'orar edi. Uning evaziga unga 2 soat, ya'ni taxminan 4-5 kilogramm xurmo maosh sifatida topildi. U undan yarmini o'z oila a'zolari uchun qoldirib, qolgan yarmini olib Alloh taolo yo'lida qurbonlik qilish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xizmatlarida hozir bo'ldi. Hazrati Abdurrahmon ibn Avf bu paytda o'zining yarim molini Nabiy sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga taqdim etdi. Uning bahosi 4400 dirham edi. Hazrati Osim ibn Aid 100 vasqa xurmo taqdim etdi. Bir vasaq 60 soat to'g'ri keladi. Bir so esa 2,5 kilogrammga yaqindir. Shunda munofiqlar bu kishi riyokorlik qildi deb tuhmat qildilar. Shunda Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qildi. Men bu haqda yana bir narsani aytib qo'yay. Hazrati Osim taqdim etgan xurmolar taxminan 14 tonnaga to'g'ri keladi. Shuning uchun munofiqlar bu riyokorlikdir deganlar. Yana bir narsani izohlab qo'yay. O'tgan xutbada men hisobda xatolikka yo'l qo'yib 600 kilogramm xurmo deb aytgan edim. U 600 kilogramm emas, balki 6000 kilogramm xurmo edi. Nima bo'lganda ham munofiqlar riyokorlik deb tuhmat qilganida Alloh taolo At-Tavba surasining quyidagi oyatini nozil qildi. Allazina yalmizunal mutawwi'ina minal mu'minina fis-sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhirallohu minhum va lahum adabun alim. Ular mu'minlardan ochiq ko'ngillik bilan yaxshilik qilguvchilar va o'z mehnatidan tashqari o'zlarida hech narsasi bo'lmagan zotlarni sadaqalar xususida ayblaydilar. Bas ularni masxara qildilar. Alloh ularning masxaralariga javob qaytardi va ular uchun og'irlik azoblar muqarrar qildi. At-Tavba surasi 79-oyat. Bu oyat shunday tuhmat qiladigan munofiqlarga tegishlidir. Bu narsa Hazrat Hilol ibn Umayyaning zikrida aytib o'tildi. Hazrat Hilol ibn Umayyaga tegishli yana bir zikr bor. Alloh taolo xohlasa, uni kelgusida bayon etaman. Hozir men Vaqf Now idorasidan bir e'lonni bildirmoqchiman. Ular waqfnownetal.org nomli bir veb-sayt ochdilar. Alloh taolo xohlasa, u bugun ishga tushadi. Bu veb-saytda ota-onalar tug'ilajak farzandidan Vaqf-Now harakatiga qo'shish uchun yozgan xatlari va ularning javoblari haqida bu idora bilan to'g'ridan to'g'ri aloqa qilib ko'rsatma olishlari mumkin. Bundan tashqari, ota-onalar Vaqf-Now harakatidagi farzandlarining tarbiyasi uchun mening ko'rsatmalarim hamda rahnamoliklarim to'g'risida ma'lumot olishlari mumkin. Veb saytda
jamoat xalifalarining xutbalari, xitoblari, vaqf-nov bolalari o'quv qo'llanmasi, ularning jurnallari, o'g'il bolalar uchun Islom jurnali va qiz bolalar uchun Maryam jurnalining sonlarini ko'ra oladilar. Bundan tashqari vaqf-nov bolalari karyerasini rejalashtirishga oid ko'rsatmalar ham bor. Veb-saytda o'z vaqfini yangilash, vaqf-nov idorasi bilan o'z aloqasini qoyim tutish va uni yangilashi imkoni mavjud. Bundan tashqari vaqf-nov bolalariga jamoat ehtiyojlari, masalan, ular qaysi sohada tahsil olib, jamoatga yaxshi tusda xizmat qilish to'g'risida ma'lumotlar ham topiladi. Yana veb-saytda vaqf-nov kotiblari hamda ma'muriyatdagi rahnamolik qilish uchun turli ma'lumotlar va hisobot anketalari ham mavjuddir. Vaqf-nov men bilan o'tkazgan davrlarida bergan savollardan iborat video lavhalar ham mavjud. Vaqf-nov harakati tanishtiruvchi hamda vaqf-nov idorasi bilan doim aloqada bo'lib turish uchun ma'lumotlar ham bor. Turli mamlakatlarda vaqf-novga tegishli tadbirlarning hisobotlari va foto ko'rgazmalari ham mavjud. Nima bo'lganda ham bu veb-sayt Alloh taolo xohlasa bugun ishga tushadi. Vaqf-nov degan bolalar hamda ota-onalar albatta undan foydalansinlar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر